Dokumenta kaka. Dada, salom deyapti sizlarga. Ko'p yashang, baxtli bo'ling. Endi eski kelinga uylan, nima bor edi? Endi gapini qanday tushunaman? Nima qilyapti bu? Tuku. Kukuna, nyam nyam. Mana. O, texnologiya. Зажигалка ku. Qo'shni, mana bu narsa sizlarnikimi? Ya bizda unaqa narsa yo'q a. Kukuna takaku. Keliningizniki, dada, ov qiladi-da ular. Hay, kelinga ayt, bir tovuq sho'rva qilsin. Ha, bu yerlar Pocahontas. Sobe. Tuku pataka kaka sho'rva. Tuku tuku. Ya ularga tegma, magazindan sotib olamiz tovuqni. E, nima qilyapsizlar? Apasi tug'ilgan kuni ekan yaqinga, o'shanga yangi ko'ylak tikyapti. E, o'rgan. E, boringa. Ah. Ha, tuka. Nyam nyam nyam. Nyam nyam. Aha. Duku. Chocolate. Chocolate. Qushlarni haydaykanmi, cho'qir ekan. Unaqa o'rgatma, menga kerak emas. Bo'l, ket, yur. Nima qilyapsizlar? Ona kamon yasayapmiz, qushlar ota ekan keliningiz. Tegmadi-ku. E, qo'shni, kamonlaringiz o'qib biz tomonga tushmadimi? Ha, tushgan, bizaniki o'sha. Ha, oling buni. Kerak emas, mayli, qo'yavering. Olavering, o'tirishga sal noqulay bo'lyapti-da. Hamdam. Nima qilyapti ular? Kelinga tushuntir, bugun payshanba osh qilsin degandim. E, kun sovib qoldi, bir kelinga bir normalniy bir issiqroq kiyim olib ber. Ya dada, bu oddiy narsalar kiymaydi, originalini kiyadi faqat. Voy, men zo'r joyi bilaman. Tuku. U? Kelin imperiya shubada hammasi tabiiy, yevromex. Bu yeri shubalari Italiyadan, Tallinndan, Chikichi. Xitoydan bormi deydi? e Xitoydan ham bor. Issiqmi? Dika. Kelin xohlasangiz uzuni ham bor. Faqat shoshilishimiz kerak, 31 dekabrgacha 40% chegirma bo'lyapti. Bitta. Olamiz. Bizaniki uydagilar kelyapti ekan mehmonga. Kuti kuti mata. Ey, xotin, uyimni changga zo'rib tashladi bular.